Ushbu loyiha Biznes rivojlantirish banki hamkorligida Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Gulbog' MFida 80-raqamli konturda amalga oshirilmoqda. Yer umumiy maydoni 10 gektarni tashkil qiladi, ya'ni 360 metrga 310 metr. Ushbu loyihani amalga oshirishda 28 ta dehqon xo'jaligi jalb qilingan. Ushbu yer maydoniga ko'katlar, ya'ni ukrop ekilgan bo'lib, bugungi kunda ukroplarning holati unib chiqqan, yaxshi holatda. Ukroplarni yetishtirish 90 kun mobaynida amalga oshiriladi. Ko'kat yetishtirish jarayonida sug'orish, mineral va tabiiy o'g'itlardan foydalaniladi. Bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida tashkil qilingan ushbu konturda 28 ta dehqon xo'jaligini doimiy ish bilan ta'minlash maqsad qilingan. Dehqon xo'jaliklarini ish bilan ta'minlab, ularning doimiy daromadlarini oshirish ko'zda tutilgan.